Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Avaz var mı? İşte yapmam mı? Assalamu alaikum. Va azizler, bugün sizler bilen yana bir acayip efirde konuşup durmaz. Bugün bu efirni bir ajoyib obunachim oilaviy muammolarini yechimini topish uchun uyushtirildi. Bu obunachimiz o'tgan 2 kun oldin biz qo'ygan barcha shartlarni bajargani uchun bu efir mana shu efir vaqtini ajratdik. Va hozir kutamiz. Bu obunachimiz qo'shilishini, efirga ulanishini kutamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bugun bir chiroyli mavzu haqida gaplashamiz sizlar bilan. Oiladagi munosabatlar haqida gaplashamiz. Va men hozir mana va meni taklifimni qabul qilib oldi deb o'ylayman. Bu ajoyib go'zal obunachimiz. Hozir kutamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Men yaxshi eshitilyapmanmi? Ovoz yaxshi boryaptimi? Qotib qolyapti. Qotib qolyapti. Menda internet lekin yaxshi ko'rsatyapti. Men Wi-Fi'dan ulanganman. Xo'p, keling, maqsadga o'tamiz. Siz bizga oilaviy munosabatlar bo'yicha murojaat qilgan ekansiz. Qisqacha aytib bera olasizmi? Nima bo'lyapti? Menda bu savolim pul bilan bog'liq. Masalan, qarzga yoki bo'lib berishga olinyapti. Nima gap shuni bloklarni topolmayapman o'zimda. Sizni 2 yildan beri kuzatyapman. Aziz abi, bloklarni topolmayapman deb aytdingiz. Bloklarni topish uchun nima qildingiz? Sizning Biraz shogirdingiz ko'rsalar. Manzura Abdullananing Manzura opadan men sessiya raskopka oldim. Shunda menda rezultat bo'ldi, lekin u darajada bo'lmadi. Shuni izini davom etmoqchiman, lekin davom etish uchun ham menda mablag' yetarli bo'lmayaptida. Ya'ni oilaviy munosabatlardagi notinchlik o'rtadagi mablag'ni yo'qligida bo'lyapti, to'g'rimi? Ha, to'g'ri. Mana qarang, kreditga hamma narsa olyapman deyapsiz. Ya'ni e'tiborlaringiz kreditga qaratilyaptida, kreditga olyapman. Kredit bir imkoniyatdek ko'rinyaptimi sizga? Shuni xohlamasam ham nimagadir hamma narsa shu bo'lib berishga yoki shu kreditga olinyapti bizlarga kerak bo'lgan nimalarni, narsalarni. Ko'proq pul topish uchun Kreditdan boshqa. nima qildilaringiz? Biron bir harakatlar Turmush o'rtog'im qildingizmi? ishlaydi. Turmush o'rtog'im ishlaydi. Mening o'zim endi ishga kirmoqchiman. Shuning uchun o'qiyapman hozirgi vaqtda. Mana qarang, turmush o'rtog'ingiz bir o'zi ishlaydi va sizlar oilada nechtasizlar? To'rttamiz, 2 ta bolam bor. 2 ta bolangiz va 4 kishini turmush o'rtog'ingiz o'zi boqadi, to'g'rimi? Ha, to'g'ri. Va siz endi ishga kiryapman, ya'ni endi o'qiyapman dedingiz. Ham o'qib va ham biron bir ish qilishni iloji bormi?
Şu iş izle yapan lekin hiç min namazı bolma yaptı menden nima gadir. Nima bo'lma yaptı? İş Masalan. tapalım. Doğrusu. Qanaqa ish İşler qidirdingiz? Qanaqa ish qidirdingiz? Prada bez bo'lib ishlashni qidirdim. O'zim medikman de. İnstitut bitirmaganman, faqat kol yapmayacağım. Şu numaralarga çasni, numaralarga banyolarga numara kısam ham okup gelişin gerek de kayıtlar yaptı. Çünkü Avazingiz uzilib qoldi, avazingiz uzilib qoldi. Qaytarib yubora olasizmi aytgan gapingizni? özümge iş izlayapman, lekin chastniy banitsalarga man nima qilsam, ariza o'qib kelishim kerak deb meni hammasi qaytaryapti. Shuning uchun o'qiyapman hozirgi davrda. Albatta, bugungi kunda onlayn ishlar bor, buni ham bilsangiz kerak. Onlayn ishlasa bo'ladi, uyda o'tirib, hech qayerga chiqmasdan. Buning uchun umuman pul qachon keladi? Pul sizdagi bor energiyaga keladi. Qay darajada katta pulga loyiq energiya sizda bor deb o'ylaysiz? Mana Avazing. ko'zingizni yuming-da hozir, ko'zingizni yuming-da va o'zingizga savol bering. Menda qay darajada katta pullarga loyiq energiya bor? Juda ham past. Juda ham past. Hiç kimse yok. Şunun için bu yerdesiz. Enerji ko'p bo'lganda bu yerga kelmas edingiz. Xo'p, endi savol bering. Nima qilsam bu energiyani ko'paytira olaman? O'z ustimda ishlasam. Bu uzoq yo'l. Hozir va shu onda turgan joyimdan nima qilishim kerak? Yaxshi daromad topadigan ish topishim kerak. Hozir va shu onda turgan joyimdan yaxshi daromad topadigan ish topish uchun nima qilishim kerak? İzlanishim kerak. Qayerda izlashim kerak yo qayerda izlanishim kerak? Shu ish izlab tanishlarimgami izlanishim kerak. Hozir va turgan joyimdan qanday qilib tanishlarimga va ish izlashim mumkin? Tanishlarimga aytib, menga shunaqa mos ish bormi deb so'rab, yoki o'zim borib so'rab, meni ishga olasizmi deb. Mana qarang, bo'ldi, ko'zingizni ochishingiz mumkin azizam. Sizda umuman nima bor? Sizdagi bor narsa, hozir qisqacha test qildik-da biz. Qisqacha diagnostika qildik sizni holatingizda. Ish emas sizdagi muammo. O'zingizni qobiliyatingizga ishonmaslik sizdagi muammo. Ya'ni ish ko'p, lekin siz o'zingizga ishonmayapsiz. Nega? To'g'risini aytsam, men hozir ish izlayapman-ku. Lekin men prodavez bo'lib ishlashni xohlamayapman. Medik bo'lib ishlay desam, meni hamma diplom so'rayapti. Shu prodavez bo'lib ishlashni xohlamayotganim uchun menga ish topilmayapti deb o'ylab turibman. Yo'q, o'zingizga ishonmaganingiz uchun sizga ish topilmayapti. Chunki meni fikrim bo'yicha mediklar hamma joyda kerak. Mayli tugallanmagan bo'lsa ham. Bir misoliga tugallanmagan degani bu nima degani? Bu degani kamroq oylikka ishlashga rozi bo'ladi degani. To'g'rimi? Misoliga medikni oyligi ma'lum miqdorda bo'lsa, tugallanmagan medik как стажировка sifatida kamroq oylikka ishlashi mumkin. Misoliga, to'g'rimi? Lekin siz shu narsaga ham sizni olishmayapti. Hatto mana shunga ham olishmayapti. Taklif bildirilmayapti. To'g'ri tushundimmi sizni? Doğru. Chunki sizda loyiqlik yo'q. Ya'ni siz o'zingizni xislatlaringiz va hunarlaringizga loyiqlikni his qilmayapsiz. Nima uchun? Ha. Mana ko'zingizni yuming, chuqur nafas olib havo chiqaring va savol bering o'zingizga. Mana nega men o'zimni noloyiq ko'ryapman? Nega men o'zimni loyiq ko'ryapman dedingizmi? Noloyiq, noloyiq.
Çünkü cevap geldi. özümge bo'lgan ishonchim yo'q va boqayim samatsiyam ham to'man pastman. Yani özümge bo'lgan ishonchim yo'q keldi mi? Ha, samatsiyam ham to'man past. Meni qanday kuchli qobiliyatlarim bor o'z yo'nalishim bo'yicha? Savol bering o'zingizga. Menda qanday kuchli qobiliyatlarim bor o'z yo'nalishim bo'yicha? Menda liderlik qobiliyati bor. Malades. Yana. Ha, men. Juda ham nima, yuqori darajada menga bir narsa ishonib topshirildi, men shuni bajarmaguncha qo'ymayman. Ya'ni mas'uliyatlisiz, to'g'rimi? Ha. Ha, shuni qilishim kerak deb shuni bajaraman. Malades. Yana qanaqa? Yana qanday qobiliyatlaringiz bor? Menga hozir 10 ta qobiliyatlaringiz, xislatlaringiz kerak. Sizdagi bor, sizni kuchli tomonlaringiz kerak. 10 ta, davayte. Men ishonaman, hammada bor. Xuddi shunday sizda ham bor. Topolmayapman. Topolmayapman. Tasavvur qiling, hozir sizning yoningizda sizni eng yaqin dugonangiz turibdi. Yoningiz ingizda bormi yaqin dugonalaringizdan u kim yoki bo'lmasa singlingiz, opangiz, sizni yaqin bir insoningiz bormi? Sizni tanigan, sizni yaxshi ko'radigan inson bormi? Ha, bor. Mana shu inson hozir yoningizda turibdi, tasavvur qiling. Mana shu inson ovozingiz eshitilmayapti. Mana shu inson sizni yoningizda turibdi, tasavvur qiling. Endi esa bu insondan so'rang. Sizda qanday go'zal xislatlar va yaxshi qobiliyatlar bor? Savol bering o'sha insonga. U sizni juda yaxshi. Sen insonga sodiqsan. Malades. Sodiqlik bor, yana nima bor? Insonga sodiqsan. Aytilgan ishni qilasan, deyapti. Sen o'z chiroyingga ishonib nima qilsang juda ham ko'p senga ishlayapti. Sen nima go'zallik salonida ham boshqa o'zingni nimangni foydalansang ham bo'ladi sirtqi ko'rinishingni deyapti-da menga. Ya'ni kosmetologik sentrlarda, to'g'rimi? Ha. Malades, yana. Keyin nima insonlarga to'g'ri maslahat bera olasang deyapti. Senga ajoyib. Sir aytsa sen shuni saqlab ham bilasan deyapti menga. Endi o'z ish jarayonimda, o'z ishimda, vazifalarimda qanday yaxshi xislatlarim bor, qanday yaxshi tomonlarim bor meni so'rab ko'ringchi. Ishimdami? Hammasini chin dildan toza qilasan deyapti nima buyursa. Ya'ni ishingizni toza ozoda qilasiz, to'g'rimi? Yana menga 10 ta kerak deng. Kelmayapti boshqa. Yo, o'sha yoningizdagi dugonangizdan so'rang. U biladi sizni, u juda ham yaxshi taniydi sizni. Undan so'rang. Nimaga o'zingga ishonmayapsan deyapti, bilmadim. Boshqa hech nima kelmayapti. So'rang. Nega men o'zimga ishonmayapman deb? O'sha yoningizdagi dugonangizdan. Chunki sening hayotingga shu vaqtgacha ota-onang va yaqinlaring qaror chiqargan. O'zing hech nimaga qaror chiqarmagansan. Endi hozir o'zingiz qaror chiqarishga tayyormisiz? Ha. 1 balldan 10 ballgacha qanchalik tayyorsiz?
5 bal. 5 balga. Nega 6 bal emas? Bilmadim, shunaqa ortada turibdi. 3 marotaba chuqur nafas olib havo chiqaring. Nega 4 balga ishonmayapman? So'rab ko'ring-chi. 4 balga. Chunki 4 baldan o'tib ketganman, 5 balga kelib turibman. Nega 6 bal emasman? So'rab ko'ring-chi. Bu darajada hali o'zimga ishonmayman, rivojlanmaganman deb o'ylab turibman. Sizning go'zal qobiliyatlaringiz bor, xislatlaringiz bor, siz vafodorsiz, siz sodiqsiz, siz o'zingizni go'zalligingizdan to'g'ri foydalanishni bilasiz. Undan tashqari esa siz mas'uliyatlisiz, bajarilgan ishni ozoda va mas'uliyat bilan bajarasiz, buyurilgan ishni. To'g'rimi? Ha. Bu xislatlar haqiqatdan ham siznikimi? Ha. Bir baldan 10 balgacha qancha ishonasiz bu xislatlar sizniki ekanligiga? 10 balga ishonaman. Aniq ishonasizmi? Ha. O'zingiz uchun mas'uliyatni o'z zimmangizga olishga va to'g'ri qaror chiqarishga qanchalik ishonasiz? 1 baldan 10 balgacha? 5 ga. Nega 5 ga? O'zingizga 10 balga ishonyapsiz-ku. Nima uchun o'zingizni hayotingiz uchun mas'uliyatni o'z zimmangizga olishni xohlamayapsiz? Men shu nimangizni yaqinda eshitib qoldim sizning zapislaringizdan, o'z hayotingizning mas'uliyatini o'zingizga yuklang deganini. Shu haqida endi shu 1-2 kunning ichida men shuni o'ylab ko'ryapman, ko'ryapman. Endi menda shu shakllanyapti. Hech o'ylamagan ekanman shu vaziyatgacha. Malades, lekin qarang, shunday ajoyib go'zal xislatlaringizni tan olgan vaqtingizda o'zingizga 10 ball berdingiz, to'g'rimi? Ha. Nega mas'uliyatni o'z zimmangizga olishga qo'rqayapsiz? Shu vaqtgacha mas'uliyatni o'z zimmamga olmaganmanmi? Shunga haliyam menda ответ nima bo'lmayapti. Endi o'zingizga savol bering, shunchalik go'zal qobiliyatlarim bilan shunchalik yaxshi xislatlarim va fazilatlarim bilan men o'z zimmamga mas'uliyatni olishga tayyormanmi? Ha. Qanchalik tayyorman 1 baldan 10 balgacha? 8 bal. 8 bal. Malades, tabriklayman. 5 baldan 8 balga ko'tarildingiz, to'g'rimi? Ha. Aniq 8 balmi? So'rang-chi o'zingizdan. Ha, menda уже qanaqadir nima paydo bo'lyapti. Vibratsiya paydo bo'lyapti. Malades. Endi o'zingizga savol bering. Mana shu ishonch bilan. Mana shu ishonch bilan. Mana shu 8 ball bilan o'zingizni go'zal xislatlaringiz va qobiliyatlaringizni tan olgan holatingizda. Mana shu ishonchni tan olgan holatingizda o'zingizga o'zingiz xohlagan ishni topishingiz osonmi yoki qiyinmi? Ovozingiz eshitilmayapti. Mana shu hozirgi o'zingizga ishonch bilan o'zingiz istagan ishni topishingiz osonmi? O'zingiz xohlagan ishni topa olasizmi deb so'rayapsizmi? Ovoz kelmayapti-da. Ha, mana shu o'zingizga bo'lgan ishonch bilan o'zingiz xohlagan ishni topishingizga ishonasizmi? Sadoqat. Ovoz umuman kelmayapti. Sizni internetingiz juda ham tushib ketyapti-da. Hozirgi o'zingizga bo'lgan ishonch bilan ish topishingizga ishonasizmi? Hozir meni tushunishim mana shunday bo'ldi. Hozirgi shu ishonching bilan o'zingga yoqqan ishni topa olasanmi? Shunaqami? To'g'ri, xuddi shunaqa. Mana shu ishonch bilan urg'u ishonchga qaratiladi. Nima? Уже mani ichimda boshqa narsa kelib chiqdi-ku. Nima kelib chiqdi? Men umuman medik bo'lishni xohlamayotgan ekanman ishimda.
Men biznes bilan shug'ullansam katta daromadga chiqaman deyapti ishim. Demek hazırki kabiliyetleriniz bilen. Kaçan biznesi başlıyorsunuz? Endi nima shu? Qachon boshlaysiz? Tez kunda. Masalan, kaçan tez kunda? Şu bir ay aralığında. Şu bir ay aralığında. İşine nereden başlıyorsunuz? Kim keçek satış bilen? Kim kiçek satış bilen? Kayırdan alıp gelip satarsınız? Ofta bir nama satadigan joy var bizlerde Qoraqalpoqda. Şu yerden alıp gelip satmak için. Sizge Qanchalik ishonasiz bu vazifani eplab ketishingizga? Uje sizge bir nama aytsam vaqtingizni olmayman mı? Ayting, hozir sizga ajratdim bu vaqtni. Ko'zimni ochsam bo'ladi mı? Albatta. Men avval biznes qilganman-da, lekin bankrot bo'lganman bundan 3 yil oldin. Kamiga qarzga ham kirganman 100 millionchalik, lekin undan qutuldim. Xudoga shukur. Shundan keyin men uyda o'tirib qoldim. Chunki, Shu uyda o'tirganimdan keyin endi ish izlab boshladim. buni sababi bu holat, ya'ni bankrot hammada bo'ladi-da, hammada bo'lishi mumkin bankrot. Menda ham bo'lgan bankrot. Lekin qachon inson sinadi? Qachonki o'ziga bo'lgan ishonchi tushib ketsa. Hozir o'zingizga bo'lgan ishonchni qaytarganimizdan so'ng siz yana biznesga qaytishni istadingiz, to'g'rimi? Ha, to'g'ri. Ana, malades. Demak, sizga vazifa. O'zingizni kuchli tomonlaringiz, xislatlaringiz va fazilatlaringizni 40 kun davomida yozib boring. Har kuni bir dona topib yozing. Bir dona. Xo'pmi? Hop. Bir haftadan keyin hayotingizda o'zgarish bo'lsa, iltimos Instagramda menga yozib yuboring. Xo'pmi? Hop. Ustoz, bir savolim bor edi, mumkinmi? Vazifani bajarishga qanchalik tayyorsiz? 100% tayyorman. Malades. Savolingizni bering. Bir savolim bor sizdan. Nima? Shu biznes bilan shug'ullanib yurganlarni men har doim Instagramda kuzatib boraman-da. Shu mening yoshimdagi qizlar Xitoydan narsa olib kelib sotyapti, juda ham yaxshi daromadlari. Nimaga shular qilgan narsani men qilolmayapman? Nimaga menda shunaqa hayotda yashashga majburman? Nimaga mening bolalarim yaxshi hayotda yashamayapti? Men nimaga buni qilib berolmayapman degan narsa menga juda ham tinchlik bermayapti. Sütüp sizning Yo, ana tinchlik bermayotgan edi. ha sizning zapisingizni eshitib qoldim man. Telegramda har doim zapislaringizni eshitib yuraman. 3 kun davomida o'zingizga savol bering dedingiz. Sizga birov savol yo'llagan. Men nima qila olaman? Men nima qila olaman deb miyamizga. Shunda menga miyam aytdi, sen bir nima sot, bir nima sot deyapti-da menga yana. Lekin shu sotay desam yana men bankrot bo'lamanmi deb o'ylab qoluvdim. Lekin endi hozir yana ishonch paydo bo'lyapti. Boshlayveraymi endi? O'zingizning savolingizga javob berib oldingiz. Nima dedingiz? Sizda ishonch tushib ketgan edi dedingiz. Hozir yana ishonch paydo bo'ldi dedingiz, to'g'rimi? Nima deb o'ylaysiz? Ishonch bilan harakat qilsangiz, bankrot bo'lasizmi? Yo'q, avvalgi bankrot bo'lgani menga juda katta saboq bo'ldi, lekin hayotiy ham moliyaviy jihatdan Dars bo'ldi sizga. Endi bu xatoni qaytarmaslikka harakat qilarsiz, to'g'rimi? ham. Malades azizam. Men sizga ishonaman. Olg'a, faqat olg'a, bo'sh kelmang. O'zingizga Rahmat. ishonib, men aytgan vazifani bajaring. 40 kun davomida Yo'q. erinmang. Bir haftadan keyin bizga yozib yuboring direktda Instagramdan.
Va 40 kundan so'ng hayotingizdagi qanday o'zgarishlar bo'lganini bo'lishasiz biz bilan. Xo'pmi? Xo'p, rahmat. Kattakon. Salomat bo'ling, azizam. Salomat bo'ling. Va bo'ldi, chiqishingiz mumkin. Azizlarim, negadir meni ekranim anaqa qilyapti. Azizlarim, mana ko'rib turganingizdek, bu ajoyib obunachimizdagi muammo o'ziga bo'lgan ishonchni pastligida edi. Ya'ni o'tmishdagi bo'lgan qaysi bir imtihon, chunki bankrot bo'lgan va bu imtihon bo'lgan. Imtihon ichki qo'rquvni uyg'otgan. Ichki qo'rquv esa o'ziga bo'lgan ishonchni tushib ketishiga sabab bo'lgan. O'ziga bo'lgan ishonch tushib ketganini natijasida bu qizimiz ishsiz, pulsiz, daromadsiz qolib ketgan. Hozir bu qizimiz bloki yechilib, qo'rquv yechilib, ishonch uyg'otilib, uyg'ongandan so'ng o'ziga bo'lgan ishonchi ortgandan so'ng u yana qaytib shu biznesni qila olishiga ko'zi yetyapti. Ko'ryapsizlarmi, aziz ayollar? Sizni ong osti bloklaringiz qanchalik hayotingizni o'zgartira oladi? Sizni to'xtatib, tupikka, boshi berk ko'chaga olib kirib qo'yadi sizni ong osti bloklaringiz. Siz ko'zingizni tagida turgan imkoniyatni ko'rmaysiz, ko'rolmaysiz. Chunki yo'llaringiz yopiqday, o'zingizni tupik holatda boshi berk ko'chada his qilishni boshlaysiz. Xuddi mana bu hozirgi obunachimizda bo'lganidek. Ya'ni bir dona blok yechildi, ishonch paydo bo'ldi. Endi bu obunachimiz men bergan vazifani 40 kun davomida bajargandan so'ng, e'tibor qaratinglar, hammada blok har xil bo'lishi mumkin. Mana agarda hozir ichlaringizda kimdir men ham shunday qilib ko'raman deb o'ylasangiz, sizda bu ishlamasligi mumkin. Chunki sizni blokingiz boshqa bo'lishi mumkin. Sizni qo'rquvingiz boshqacha bo'lishi mumkin. Shu sababdan azizlarim, har bir odam o'zini bloki bilan individual ishlashi kerak. Ya'ni har bir ayol o'zidagi blok bilan individual ishlashi kerak. Xuddi hozir biz qilganimizdek. Mana hozirgi obunachimiz o'zidagi o'tmishda bo'lgan qo'rquv orqali yo'llari bekilib, pul kanallari bekilib qolganini mana hozir o'zi aytib berdi va sizlar buni guvohi bo'ldingiz. Biz hozir o'ziga bo'lgan ishonchni oshirib, pul kanallariga, ya'ni imkoniyat berib, ruxsat berganimizdan so'ng endi qaytib yana o'z biznesiga qaytishni istadi va qaytadi ham, qaytoladi ham. Agarda men aytgan vazifani 40 kun davomida bajarsa, bir haftadan keyin imkoniyatlar ko'p kelishni boshlaydi, o'zgarishlar bo'lishni boshlaydi. 40 kunda esa butunlay blok yechiladi va ong qayta dasturlanadi. O'ziga bo'lgan ishonch ko'tariladi, samooценка oshadi. Buni natijasida bu obunachimiz o'z hayotini o'zgartirib, katta pullarga ham ochila oladi. Azizlarim, ko'ryapsizlarmi, qanchalik muhim ong osti bloklarini yechish va qayta dasturlash. Mana hozir bu obunachimiz kelgan vaqtda o'ziga bo'lgan bahosi past, ishonchi past, yaxshi emas holatda keldi. Efirni, ya'ni blokni topib, blok yechilgandan so'ng o'ziga bo'lgan ishonch 8 ballga ko'tarildi. Ya'ni shu darajada kuchli ko'tarildi. O'z qobiliyatlariga bo'lgan ishonchi esa 10 ballga sakradi. 10 ballga ko'tarildi. Ya'ni endi hozir mana shu 10 ballga ko'tarilgan qobiliyatlariga bo'lgan ishonchi va o'ziga bo'lgan ishonchi 8 ballga ko'tarilganligi bu uje blokni yechilganligini isbotlaydi. Ya'ni bularni bloki hozir yechildi. Bu yog'iga faqat harakat qilish qoldi. Xolos, ya'ni men aytgan vazifani bajarish kerak.
Men aytgan mashqni bajarish kerak. Imkoniyatlarni ko'ra olish, o'ziga bo'lgan ishonchni yanada ushlab turish uchun mana shu men aytgan vazifalar bajarilsa yanada yordam beradi. Shuning uchun aziz ayollar, barchangiz hoziroq o'z ustingizda ishlashni boshlashingiz kerak. Mening ilohiy ayol treningim yaqin kunlarda start oladi. Va bu treningda sizlar uchun raskopkalar beriladi. 4 fazalik raskopkalar. Biz hozir qilgan mashq bu oddiy dasturlanish edi xolos. Ya'ni coach sistema orqali dasturlanishni o'tkazdik xolos. Bu raskopka emas. Lekin meni ilohiy ayol treningimda sizlarda 4 fazalik raskopkalar bo'ladi. Sizlarda 20-tadan oshiq ongni qayta dasturlashga qaratilgan texnikalar bo'ladi. 6 oy davomida shaxsan men har biringiz bilan hozir mana shu obunachi bilan ishlagandek tahlil darslarida bitta sizlar bilan ishlayman. 6 oy davomida. O'ylayapsizmi? Qay darajada bomba rezultat bo'ladi sizlarda? Qay darajada juda katta o'zgarish bo'ladi. Hayotingiz 180 gradusga o'zgarib ketadi. Chunki 6 oy davomida siz o'z ustingizdan ishlaysiz. Bloklaringizni yechasiz. Ongingizni qayta dasturlaysiz. Imkoniyatlarga ochilasiz. Hayotingizni o'zgartirasiz. O'z ustingizdan ishlaysiz. Hoziroq hammangizni ilohiy ayol treningimda kutaman. Menejerlarimiz bilan bog'laninglar. Bugun qabul yopiladi. Bugun hali soat 12 gacha ulgurasizlar. Bugun qabul yopiladi. Shu sababdan hoziroq menejerlar bilan bog'lanib, o'z o'rningizni egallang. O'zingizga yordam bering. Axir siz loyiqsiz-ku yaxshi hayotga. To'g'rimi ayollar? Shu sababdan sizlarni rivojlanishingizni men ham xohlaganim uchun ilohiy ayol 11 treningimni bo'lib berishga ham ruxsat berildi. Ya'ni to'lovini bo'lib bersangiz ham bo'ladi. Menejerlarim bilan hoziroq bog'laning, bu imkoniyatdan foydalaning. 6 oy davomida men sizlar bilan birgalikda, men sizlarni sudrab, qo'lingizdan sudrab natijaga olib chiqaman. Faqatgina kelinglar, rivojlaninglar, o'z ustingizdan ishlanglar va g'olib bo'linglar azizlarim. Barchangizni sevaman va keyingi efirlarda sizlar bilan yana jonli ko'rishguncha azizlarim, salomat bo'linglar.